chetga chetga burul burul qol. Ha, yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, bos, bos, bos. Ha? Yaxshi. Ey, Salim. Shu bir oydan beri shu ishni rezinkada cho'zasan. Hamisha xo'p deysan-u, shu tezdan deysan-da. Harakat qilyapman. Qanaqa harakat? Bor. Ota-onang bilan gaplash. Ularning yo'q demasliklari aniq. Keyin birga qatnayveramiz. Qani? Gaplashib ko'raychi. Shu bugunoq gaplash. Albatta rozi bo'lishadi. Dadam, bugun ishdan ertaroq qaytsalar, bugunoq. Agar kechroq qaytsalar, ertaga ertalab gaplashib ko'raman. Mana bu boshqa gap. Ixtiyor bo'l. Voy. Dada, sizga aytdim-u, haligi nimani? Repetitor masalasida. Keyin til o'rgatadigan kurs masalasida ham. O'rtog'im Shohruh bilan birga qatnamoqchi edik. Ertalabdan og'rimagan boshim og'ritmagan bola. Top katta yigit bo'lib qolding. O'zing ham nom, mustaqil harakat qilgin, o'zing qaror qabul qilgin. Qachongacha orqangda yuraman? Dadasi, namuncha ertalabdan asabiylashasiz. Ha, o'g'lingiz. Faqatgina o'qish haqida siz bilan maslahatlashdi, xolos. Bu bolangga maslahat haytdi. Hay bu bolangga maslahat. Bu tengi bolalar hozir ko'chada pochka-pochka pul topib, ota-onasiga yordam beryapti. Maslahat deysam, dadasi. Axir farzandimiz siz bilan faqatgina o'qish haqida maslahatlashyapti-yu, bema'ni narsalar haqida maslahatlashmayapti. Qayodagi bema'ni bolalarga qo'shilib ketgani yo'q. O'zi aqlli, odobli bola bo'lsa, namuncha ertalabdan ushmasiz. Namuncha yonini olasan, har ikki gapingda bir esli qushli deysan. Shunda es qush bor ekanmi? Es qush bo'lganda ana chiqardi, uzoqqa ham bormaydi, baraka topgan o'zini. Darvozadan chiqadi, shunda uyini boqanida bozor. Buro bunu haydamasa, sökmasa, özünü şuna üyün bakın da. İş organsa boladı mı? Ha? Savdaksa boladı mı? Balin yaman bolsun diye mi yapayım? Bereket opkör. Bu üyler, bu yürüyüş turistler, sana bu yürüyüş turistin kattan. Hamas şu bazarda arkasından. Hamas pul arkasından. Kaçan geçen arkası yürüyemem balini. Oturuşun kadar asam buzum, irtalaptan. Lattalanım, atalaki okşa. Dede. Öçer ağzını. Sen yomon bo'lsin deganim yo'q. Voy, baraka topgur, bir kunda 2 soat, ko'pmas 2 soat vaqt ajratgan. Ancha bir narsa o'rganasan. Xo'p, dadasi. Ha deb urishurmay ertalabdan o'rganadi. O'g'limiz endigina 17 ga to'layotgan bo'lsa, a siz o'zingizni darajangizdagi ishlar bilan buni tenglashtirmaydi. Manimcha, Salimjon savdodan ko'ra o'qishga ko'proq qiziqadi. Biz ham farzandimizni qiziqishlariga qaraganimiz ma'qul, dadasi. Xo'p, men o'qimasin demayapman, o'qursin, lekin hunar, kasb, pul topish o'rganish kerakmi? Hammay bu senda. Bolingni papalovurib, papalovurib mana shu ahvolga solib qo'yding. Men yaqinda o'rtog'im Sodon do'koniga shogirdlikka berdim. Men qochib ketding do'kondan. Ha? Yo pul so'rabmi sendan? İşi o'rgansin, savdoni o'rgansin deb o'sha og'aynim do'koniga berdim. Og'aynim ham hayron. Nima bu bo'ling bunaqa savdoga o'quv yo'q dedi. A tayyor joy bo'lsa, baraka topgur, hunar o'rganmaysan, ish o'rganmaysan, nima qochib ketasan? O'rganmasang, harakat qilganda o'rganishga. Xo'p, o'rganadi. Jahlis chiqmasin, ertalabdan. Asam buzasalar ertalabdan.
E bu pek gittim. Bilgelerin kadar. Ayı. Ben sizlerge o giyemez ben mi? Samekena. Ota bola sira chiqisha olmayapti. O'rtada men kuyib ketyapman. Salim jonim voyaga yetgandan beri otasi unga begonaday bo'lib qoldi. Bolaligida yer u ko'kka ishonmaydigan, opichilab yuradigan otasidan asar ham qolmadi. O'g'lim-ku andishaligina-ya, lekin dadasi kundan kunga asabiylashib, undan uzoqlashib boryapti. Shukr, yaxshimisiz? Rahmat. Xonadoningiz tinch? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Qodirjon, labbay. Xabaringiz bo'lgan bo'lsa kerak, Karimjon aka yotib qoldilar. Yo'q-a? Ha, shu zo'rqa o'ziga keltirib tushdi. Bugun bor xabar olmoqchi edim. Lekin mana hokimiyat kelishi chaqirib qo'yishdi, bozorda yangi qurilish masalasida. Shuncha bormasam bo'lmaydi. Shunga tushlik vaqtida siz borib bir xabar olib kelsangiz. Bo'ladi. Mana o'zim ham imkon bo'ldi deganda albatta boraman. Xo'p, mayli. Biz salomimizni yetkazing, xo'p? Albatta yetkazaman. O'zi nima bo'pti o'zi Karmakaga? Menimcha shu kasali jiddiy. Insult shekilli, chunki yiqilib qoplay joydi. Çünkü borib bir xabar olib keldim. Bo'ldi, bo'ldi. Shukr aka, xavotir olmang. Men borib bo'lmasam salomingiz yetkazaman. Albatta ko'rib kelaman. Unisiga endi bizning oilaviy bordi keldimiz bor. Saydapam juda yaxshilar biz bilan bozorda birga ishlaganmiz. Savdo qilamiz. Yaxshi odam, yaxshi odam. Bo'ldi, ilohim xudo shifo bersin. Sizning ko'yingiz xotirjam qiling. Bemalol ishingizga borib yuring. Men xabar olib kelaman, akajon. Endi boshqa ish tushganda ko'rinish berganman. Albatta, uchun men sizga ishondim, Qodirjon. Bo'ldi, bo'ldi. Shukr aka, siz bo'lmasam borib bemalol ishingizni qilib yuring. Bo'ldi, Qodir. Men xabarni yetkazaman sizga. Siz ishondim bo'lmasa? Xo'p, bo'ladi, xo'p. Charchamang, xo'p. Qulay desa ishonardim, lekin Karim akamni birdaniga bunday holatga tushib, kasal bo'lishlari hech odam aqliga sig'mayotgan. Qanday yurganlar, yaqinda yubileylarda ko'rishdik. Rosa o'ynab kulib, mazza qilib suhbatlashgandik. Nimasini aytasiz? Toblari qochishidan 2 soat oldin hovlidagi o't o'lanlarni o'rib, hamma yoqni o'zlari tozalab chiqdilar. Shu paytda birozdan so'ng shu odam yotib qoladi desa avliyo ham ishonmasdi. Hozir to'rsiyap Saydapa meni ham ishonib kelmayapti. Chunki to'y hashamlarda, ma'rakalarda shunaqangi yelib yugurib xizmat qilarlar, hattoki mahallaning 18 yoshli yigitlari ham Karmakamga bas kela olmasdi. Yo, keni menimcha shu kasalliklarni yo yashirib yurganmidilar. Nimasini aytasiz, Qodirjon? Umrimiz savdoda o'tdi. Mendan o'tdimi, u kishidan o'tdimi, bilmadim. Pul, pul deb juda muhim narsalarni ham unutib qo'ygan ko'rinamiz. Lekin vaqti kelsa, katta pul ham hech narsani hal qilib bera olmay qolar ekan. Ayniqsa g'isht qolibdan ko'chsa. Yaxshidan sharofat, yomondan kasofat deb shunga aytadilar-da.
nimasini yashiray, o'g'limiz noqobil chiqdi. Yashirib ham ko'rdik. Oxiri kasalimizni istimasi hamma yoshkor qilib qo'ydi. Bizni ogohlantirganlarning gapini pisandga ilmaganmiz. Vaqtida ogohlantirishu deya vahimachi bo'ladi deb aytishganda rost ekanda. Maktab o'qituvchisi bo'lsangiz ham mayli edi-ya. Axir institut o'qituvchisisiz. Siz go'dak deb qarayotgan o'quvchingiz allaqachon katta bo'lib qolgan. Bu gaplarga bunchalik e'tiborsiz qaraysiz deb o'ylamagandim. Bolangizni o'qituvchisi uyingizga bekorga kirib kelmaydi-ku axir. Men kurs rahbariman. Men bir narsaga aminman. Siz aytayotgan narsalar bunchalar vahima qilishga sira ham arzimaydi. Men o'g'lingiz Jahongir bilan gaplashib shunga amin bo'ldimki, uni o'z uyida sirdoshi yo'q. U ko'chadan do'st qidiryapti. Nega bunga e'tiborsiz qaraysiz? Voy astag'firulloh, nimalar deyapsiz? Endi nafasingizni yel uchursin-a? O'qituvchi ham shunaqa qo'pol gapiradimi? Na siz, na xo'jayiningiz farzandingiz bilan qiziqmaysiz. U nimalar bilan bandligiga e'tibor bermaysiz. Natijada u ko'chadan o'zga sirdosh qidiryapti. Va do'st yo'r topsa, buni nimasi yomon? U topayotgan do'stlari menga yoqmayapti. Iltimos, o'g'lingiz bilan gaplashib ko'ring. Gaplashamiz. Albatta gaplashamiz. Siz ham tashvishlanmang. Xudoga shukr, otasi shu, onasi shu. Ulardan o'tib, bolasi yo'ldan ozib ketmas. Mayli. Uzurunda, men shoshib turgandim. Kechayotgani bilan na otasi na men qiziqib ham ko'rmaymiz. O'z bolang bilan nimani ham guninglashardin deganmanda. Biz faqat pul, pul deb tinmaganmiz Qodirjon. Bozor, savdo, pul. Hamma harakatlarimiz faqat shunga qaratilgan edi. Keyin nima bo'ldi? Keyin o'sha o'qituvchining aytganlari bo'ldi. Yolg'iz o'g'limiz do'stlarni ko'chadan topdi. Uni qanday qilib giyohvandlik yo'liga kirib ketganini bilmay ham qolibmiz. Siz o'g'lingiz-a? Asti so'ramang. Buni rosa yashirib yurdik. Hech kimga bildirmaymiz deb o'yladik. Lekin buni yashirishning iloji yo'q ekan. Hamma bilib bo'lgan. Karimjon akangiz hali yiqiladigan odammidi? O'zidan o'tganini o'zi biladi sho'rlik. Giyohvand o'g'lini o'ylasa ichi yonib ketardi. Men onasiman Qodirjon. Bilaman. O'g'limiz Jahon
yomon bola emas edi. Lekin biz uni yolg'izlatdik. Dadasi ham u bilan bafurja gaplashib o'tirganini sira ham eslolmayman. Odamning o'zi odam bo'lib qolmas ekan. U bilan dildan suhbatlashib turish kerak ekan. O'g'limizning yegani oldida, yemagani ketida, o'qishga kiritib qo'yganmiz, hamma narsasi muhayyo deb o'ylab yuraveribmiz. Keyin bilsak, o'qishni ham butunlay yig'ishtirib qo'yib, allaqanday odamlarga qo'shilib ketibdi. Biz hatto uning o'qishi bilan ham qiziqmamiz, Qodirjon. Agar yaxshi o'qiganida bu yo'lga kirib ketmasdi. Said opa, endi men boray. Uzr, Qodirjon. Dardimni dasturxon qilib sizning boshingizni ham qotirdim. Yo'q. Shoshilyapsizmi? Ha, juda shoshilyapman. Hozir o'g'lim bilan bir maslahatlashadigan ishimiz bor edi. O'shani borib tezroq gaplashmasam kech bo'lmasin. O'g'lingiz bilan gaplashadigan gaplaringiz bo'lsa, sira ham kechiktirmang. Vaqtida gaplashib oling. Bu juda muhim. Xo'p bo'ladi. Mayli, sizlar yaxshi o'tiringlar. Karim aka tezroq oyoqqa turib ketsinlar. Siz yaxshi kunni ko'rsangiz. Mayli, sog' bo'ling.